Bunaqa doktorlar yo'q. Go'zallarga doktor yo'q. Endi bormayman u yoqqa. Doktorlar baraka topsin, tan joni sog' bo'lsin. Judayam yaxshi qarashyapti, judayam e'tiborli doktorlar ekan. Ketma-ket xabar olishyapti. U dorilarni hammasini vaqtida qilishyapti. Капельница larni olyapman. Rosa yaxshi. Parafinlargacha oldim. Hammasini olyapman. Go'zal Ravshanovna baraka topsin, tan joni sog' bo'lsin. Man Go'zal Ravshanovnani poliklinikada ishlagandan bilaman. Judayam yaxshi doktor edi. U yerda bunaqa doktorlar yo'q. Go'zallarga doktor yo'q. Endi bormayman u yoqqa. Endi faqat Go'zalga kelaman shu yerga. Baraka topsin Go'zal, tan joni sog' bo'lsin. Shu deb keldim man. Mani kasalimni hech qaysi doktorlar topolmadi. Endokrinologga borsam, mani kasalim emas dedi. Xo'sh, urologga borsam, analizlarimni ko'rib, mani kasal emas dedi. Undan mani birinchi gol больница ga yubordi. U yerda ham maniki emas dedi. Undan Yangi Toshmidi urolog центр ga yubordi. U yerda ham yo'q, mani kasalim emas. Berolmadim. Laboratoriyaga tekshirishga.